Bu dunyoda pul uchun sotilmaydigan nima bor? Hech narsa deysizmi? Yo'q, yana nimadir bor. Hamma uni tug'ilganida malika deb o'ylardi. Otasining cheksiz boyligi, olmos qo'llari, Londondagi eng elita maktabning tavoziga. Bularning hammasi unga go'yo oltin toj kiygizib qo'ygandek edi. Ammo taqdir qarsak chalib turgan olomonni bir soniyada jallodga aylantirishni yaxshi ko'radi. Uning otasi vafot etdi. Bir kechada u hammasidan ayrildi. Endi uning na puli, na himoyachisi bor edi. Uni qashshoqlik poydevoriga tashlashdi va tiz cho'kishini kutishdi. Ammo ular bir narsani bilishmasdi. Uning malikaligi qimmatbaho buyumlardan iborat emas edi. U eng qorong'i, chirga bosgan xonada tekin xizmatkor sifatida yashashiga to'g'ri keldi. U och qolgan edi, sovuq qotgan edi va haqoratlanganida ham o'zini xuddi malikadek tutishni o'rgandi. U agar men malika bo'lsam, latta puti kiyib kulbada yashasam ham baribir malikaman. Malikalar esa odamlarga baqirmaydi, yig'lamaydi va g'ururini yo'qotmaydi deb o'ziga taskin beradi. Hatto ochlikdan o'layotganida ham o'zidan battar muhtoj bo'lgan ko'chadagi tilanchi qizga nonini berib yuboradi. Oxir-oqibat u bilan yuz bergan voqealar aqllarini shoshirib qo'yadi. Inson qanday sharoitda bo'lishidan qat'iy nazar o'z qadr-qimmatini, mehribonligini va ichki go'zalligini yo'qotmasligi kerak.